Telegram asoschisi Durov Telegram puli bo'lishini e'lon qildi. Assalomu alaykum hurmatli tomoshabin, tezkor va muhim yangiliklarni o'tkazib yubormaslik uchun hozirroq podpisatsiya va like tugmasini bosib qo'yishni unutmang va ushbu videorolikni Telegram bor do'stlarimizga yuborib qo'yishni unutmang. Uning so'zlariga ko'ra, ushbu funksiya unchalik qimmat bo'lmagan obuna shaklida rasmiylashtiriladi. Noyabrda Telegramdagi rasmiy reklamalarni o'chirishning pulli funksiyasi ishga tushadi deb ma'lum qildi messenger asoschisi Pavel Durov. Uning so'zlariga ko'ra, ushbu funksiya unchalik qimmat bo'lmagan obuna shaklida rasmiylashtiriladi. Durovning qayd etishicha, ayrim foydalanuvchilar o'z kanallaridagi reklama e'lonlarini o'chirib qo'yishni istaydi. Hozirda messenger ma'muriyati bu opsiyaning iqtisodiy shartlarini ko'rib chiqmoqda. Ya'ni Telegramdagi reklamalarni o'chirish pullik bo'lishini e'lon qilishdi.